Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, hurmatli kanalimizga kuzatib o'tirgan yurtdoshlar. Bugun ko'chmas mulkimiz Chakkada bir qavatli Yevro ta'mirdan chiqqan zamonaviy qurilgan hovli joyini tanishtirib o'tamiz. Hamma narsasi tayyor 100%. Oldilari, fasad qismlari, eshiklari ham zamonaviy eshiklardan o'rnatilgan, oynalarni ko'rib turibsizlar. Har birini eshikini Lustram navdilamini qalagalla o'rnatilgan har qaysisini qaranglar. E'tibor ishonchli bir kolonnalar tushgan. Belari burchat jala tayyor, kolonnalar tayyor, hamma narsasi 100% tayyor holda. Bir qavat hol joyini tanishtiramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Eshiklarni ham e'tibor qilinglar. Kelganimizdan dalani tak, berimiz dalani. Umumanliklar, devaraklar, kafel и nikelmi, yaldiroq. Narsalar qistilib chiqarib qo'yib, patologlarimiz natijnoy. Devorlarimiz aboy kanalimizni hurmatli obunachilar. Berimiz foto aboy nima deydi? Mo'sh aboy, nima deydi? Buni foto mo'sh aboy qistilgan, o'rnatilib chiroyli qilib juda turibdi. Kanalimiz hurmatli obunachilar, lyustralar tayyor, bellarimiz nima deydi? Televizor qo'yadigan postapchalar devordan chiroyli qilib zo'talangan, hammallari eshiklarimiz ham ko'rib turganingiz zamonaviy eshiklardan oxirgi modelli eshiklar ekan bular. Kanalimiz hurmatli obunachilar, og'irgina eshiklar. Devaraklarindagi narsalarni ham e'tibor etinglar. Kandizlarni berimizni endi ko'rsak, berimiz mehmonxonasi. Pastlarimiz 100% laminat döşelingan. Patologlarimiz aboy, belimizda oynasini e'tibor qilinglar. Yop to'lib turadi ina. Pol oynalarimiz bu tarafda ochiladi. Ikkisi ajoyib qilgan ikki ochiladigan narsam bor. Fortishkalari, oynalarimiz haq bo'lishini ululli qo'yilgan. Devorlarimiz aboy, ramka qilib, tayyordan chiroyli qilib zo'tilib turibdi. Patologlarimiz natijada berimizdan yana aytib ketganning pastapchalari zo'tilgan, devorlar qo'yib pastlarga chiroyli qilib zo'tilib turibdi. Hatto antenani razvedkalar ham bor joyida. Nerede bir kemiz narsalari bo'lsa, hamma shay 100% taxlab beriladi. Bak, bu yanimiz spalni. Joyimizda yana bir yerini aytib o'tib ketamiz. Bu joyimiz uglovoy, hamma oynalari ko'chaga qaragan. Mana hamma oynalari ko'chaga qaragan. Pastlarimiz cho'pli bo'l ekan, cho'pli bo'ladi, issiqdan inab ko'rsatib turibdi. Bellarimiz laminat, patologlarimiz natijnoy. Patologlarni ko'rsatib bersak, devorlarimiz endi aboy, 100% aboy, Euro stilda zo'talingan. Tak. Berimiz ayollarimiz uchun oshxonasi. Oshxonani patologlar ham natijnoy. Bera bir mebel zo'tib beradigan deb chiroyli o'zi tayyor holda turibdi. Hamma narsasi tayyor. Pastlarimiz laminat döşelingan. Bu yanımızda yana bir spalni bor. Spalni ham ko'rsatsak sizlarga. Eshiklarni aytib o'tdik. Oxirgi modelli yangi chiqqan. Bu yanımızdan spalnisi. Bu yerimizdan spalni. Oynalari ko'chaga qaragan, patologlar natijada lyustral qo'yilgan, pastlarimiz cho'pli pol bo'lgan bellarimiz и cho'pli pol laminat ustida. Bu yanımızda devorlari bo'ya qo'ygan, devorlari bo'ya ekan. Bu yanımızda sanuzeli, berimizda sanuzeli, oyna eshiklari qo'yilib, hamma narsasi tayyor holda ko'rsatib qo'ying. Nelari? Aristollar ham hamma narsasi tayyor bu joyimizdan. Bu yanımızda yine kafel patologlari natijnoy ekan. Tak, berimizda zamonaviy kartonimiz şurada turibdi. Şurada turibdi. Bu yanımız ozgina atizi bor. Atizini ham taxlab eshikini qo'yib beradilar. Berimizda yana atizi bor, atizni ham taxlab eshikini qo'yib, chiroyli qo'yib. Joy chiroyli bo'lsa, bu yerdan chiroyli qilib beramiz dedilar. Mana kanalimizda hurmatli obunachilar eshik bo'lsin. Hurmatli obunachilar, Chakkada bir qavatli Yevro ta'mirdan chiqqan hovli joyini tanishtirdik. Kimda kim reklama qilajak bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Xudo xolasa, ishlatib reklama chiqarib,
tez qulay sotib berib turibmiz. Nomerlarimiz ekranda yozib turadi pastda. 88lik 689 89 437 91lik 437 1330. Bemalol telefon qilaveringlar. Tez qulay sotib beramiz.